Jahon kinosi tarixidagi eng go'zal aktrisalar hozir qanday ko'rinishda? Fransuz kino yulduzi Brigitte Bardot 1956-yilda Va xudo ayolni yaratdi filmida suratga tushganidan so'ng jahon miqyosida shuhrat qozongan. Aktrisa hozirgi kunda 89 yoshda bo'lib, 1973-yildan buyon aktyorlik faoliyatini tugatgan. Keyingi reytingni Zorro niqobi va Tuzoq kabi filmlar orqali mashhur bo'lgan aktrisa Ketrin Zeta-Jones egalladi. U Chicago musiklidagi roli uchun Oscarga, shuningdek, Tungi musiqa filmidagi ijrosi uchun Tony mukofotiga sazovor bo'lgan. 25 yosh farqqa qaramay, Ketrin Zeta-Jones 1998-yilda aktyor Michael Douglas bilan turmush qurdi. Hozirda juftlikning 2 nafar farzandi bor. Keyingi o'rinda shvetsariyalik kinoaktrisa Ursula Andres James Bond haqidagi birinchi film bo'lgan Doctor No filmida agent 007 ning sevgilisi rolini ijro etdi. Bu rol Ursula karyerasining cho'qqisi bo'lib qoldi, chunki keyingi yillar davomida u filmlarda kamroq chiqa boshladi. Hozirda model va aktrisa 88 yoshda bo'lib, ular Yevropada oilasi bilan istiqomat qiladi. Reytingda eng baland cho'qqini Angelina Jolie ochib berdi. Oscar mukofoti sovrindori, shuningdek 3 karra Oltin Globus mukofoti va 2 marta Kino Gildiyasi mukofoti sovrindori bo'lgan Angelina Jolie BMTning ezgu niyat elchisi hamdir. U hozirgi kunda 49 yoshni qarshi olgan. List Challenges portal reytingining natijalariga ko'ra, barcha davrlarning eng go'zal va iqtidorli aktrisasi Monika Bellucci'dir. 59 yoshli yulduz Italiyada tavallud topgan va bolaligidan huquqshunos bo'lishni orzu qilgan. Ammo sohibjamolligi e'tibordan chetda qolmagan Bellucci 16 yoshidanoq modellik olamiga qadam qo'ydi. Oxir-oqibat u sudlarda qatnashdan ko'ra podiumni afzal ko'rdi. Hozirgi kunda u aynan shu faoliyatni yuritadi.